Amuy, ay, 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 ay. Ay mo, ay mo. Amuy, ay, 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 ay. İffet yok bugün, oyun çakaran. Hayo yok bugün, oyun çakaran. Kulüp yürüyüş oson eken, nomni asrash qiyin ekan. Qarang bugun kafe barlarda, tunlar o'tar begona yo'llarda. Orzularni arzonga sotmang, bir lahzaga baxtni almashmang. Voy, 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 jim, jim. Oyuncha nega bunday bo'ldi zamona? Go'zallik ifatda yashaydi, hayo bilan qalb charog'ona. Bugun ayrim qizlar shoshadi, yaltiroq yo'lni tanlashadi. Lekin har bir qadam ortida pushaymonlik kutar ba'zida. Chiroyingizda emas, odobda, eng katta ziynat bu vijdonda. Moda o'tar, vaqt ham o'tadi, yaxshi nom esa abadiy qoladi. Voy, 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 jim, jim. Oyuncha bir o'ylanglar ey qizlar, hurmat topgan qizning baxti har narsadan aziz bo'lar. Bugun kulgi, ertaga armon, shoshilmanglar har bir tomon. Yuragingiz sof bo'lib qolsin, hayotingiz nurga to'lsin. La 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 la. Qimmat libos baxt bermaydi, soxta tabassum baxt qilmaydi. Pok muhabbat kelgan kuni, yurak chinakam gullab yaynaydi. Voy, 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 jim, jim. Oyuncha nega shuncha shoshilasiz? O'zingizni qadrlasangiz, baxtni ham qadrlaysiz. Ko'pchilikka ergashmanglar, yomon yo'lni tanlamanglar. Har insonning o'z yo'li bor, pok niyatning o'z baxti bor. La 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 la. Bir kun ortga nazar solsang, qilgan ishni esga olsang, eng chiroyli xotira bo'lsin, pok noming hamisha qolsin. La la la, jim, jim, jim. Voy, voy, voy. Oyuncha haqiqiy baxt ishon shuhratda emas, iffat bilan yashagan qiz har doim hurmatda qoladi. Voy, voy, voy. Bugun yoshlik mehmon ekan, har lahzasi armon ekan. Nomni asrab yashaganlar el ichida sulton ekan. Bom, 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 bom. Amoy, ay, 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 ay. Oyuncha arang bugun, go'zallik yuzda emas, iffat va hayo bilan go'zal inson.